الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض لنا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آينه روزسنه بزگه فرض قلگن الله تعالی حمد و سنالر بولسن. رمضان آیه بیدارلیگنه بزگه سنت قلب برگن رسول اکرم صلی الله علیه و سلمگه صلوات و درودلر بولسن. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیزلر، بو کرب کلیتگن آیلر سلطانه رمضان آیه بلن sizlarni tabriklashga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu oyni barchamiz uchun o'zi barakotli qilsin. Zotan bu oy boshqa oylardan ham ko'ra fazilatli ekanligi, barakotli ekanligi va oylarning sultoni deb nomlanishiga munosib ekanligiga oyati hadis va hadis shariflarda bir qancha asarlar kelgan. Ularning barchasini, majmuasini o'qib, o'rganib chiqadigan bo'lsak, Ramazon oyi oylar sultoni bo'lishligiga munosib bo'lishligiga avvalo bu oyda Qur'oni Karimning nozil bo'lishligini dalil qilsak bo'ladi. Shunga ko'ra Ramazon oyi Qur'on oyi hisoblanadi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har yili Ramazon oyida to'liq Qur'onni Jabroil alayhissalomga qayta topshirib o'tkazar ekanlar. Va yana hadislarda kelganidek, shu Ramazon oyida namozlarda, taroveh namozlarida Qur'onni xatm qilishlik sunnat bo'lgan amal hisoblanadi. Ramazon oyi sadaqa oyi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu Ramazon oyida qilingan har bir yaxshilik, xayr amalini nafil bo'lsa agar boshqa oylardagi qilingan farz amaliga teng qildilar. Ramazon oyi xayr baraka oyi. Ramazon oyi nafil namozlar oyi. Ramazon oyi taqvo oyi. Chunki oyati karimada Alloh subhanahu va taolo la'allakum tattaqun, shoyat taqvodor bo'lsangiz deb bizga marhamat qildi. Ramazon oyi xulqlarni sayqallaydigan, ularni jilolaydigan, musaffolashtiradigan oydir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisda Ramazon oyi kelganda xuddiki yoqimli bir shabodaga o'xshab yumshoq yengil bo'lib qolar edilar deb sahobalar aytishadi. Va ulamolarimizning ko'plari aynan mana shu Ramazon oyiga boshqa oylardan ko'ra o'zgacha ko'tarinki ruh bilan tayyorgarlik ko'rishlikni bizga tavsiya qilishadi. Bu o'zgacha ko'tarinki ruhki axloqlarimizni, odoblarimizni sayqallaydigan, yaxshilik tomonga ko'proq yuradigan, yomonlikdan o'zimizni chetlatadigan bir holatda bo'lishligidir. Zotan hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar: Ramazon oyi kirib kelganda Allohdan bir nidochi, bir jarchi jar soladi, nido qiladi-da: "Ey yaxshilik qiluvchi, yaxshilik istovchi, shoshil. Ey yomonlik istovchi, o'zingni tiy", deb jar soladi, deb marhamat qilganlar. Shuning uchun azizlar, bu Ramazon oyi barchamiz uchun qutlug' va muborak bo'lishligini men tilab qolaman va bu oyda biz Ramazon oyidan biz musulmonlardan ko'zlangan maqsad ezgu, xayr, baraka, taqvo, zuhd, vara kabi o'zimizdagi yaxshilik xulqlarini yana ham ziyoda qilib, kelgusi Ramazongacha yetadigan bir quvvatni olib olishimizni tilab qolaman. Bu borada avvalo bu so'zlar o'zimizga xayr, naf, manfaat berishligini tilab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.